bayramga zo'r sovg'alarni ko'rsatayım mı? İşxona bo'ladimi, tashkilotda bo'ladimi, qurilish tashkilotlari o'zini xodimlariga yaxshi agar instrument sovg'a qilaman desanglar, mana mana qanday instrumentlarni olsanglar bo'ladi. Yana erkaklarning bayramiga erkaklar uchun mos shopper naborlarimiz. Narxi ham qimmat emas, 250 ming so'm mana shu shopperimiz. Hozir 10 ta 15 tala mana ketyapti. O'shalarning ichidan sizlarga ko'rsatyapman. Mana mana bitta 2 tali naborlar, ya'ni gayka yo'rtam, shurpa yo'rtam. Narxi 85 dollar. Mana mana qanaqa naborlar olishyapti. 9 ta, 10 ta, 15 tala mana mashindan ketyapti hozir. Buni narxi 35 dollar qilib qo'ydi. Mana 58 tali nabor 35 dollar. İçinde hamma narsa bor mana. Misol uchun sovg'aga bersanglar ham uy sharoitida ishlash uchun hamma narsasi bor. Molotoy deysizlarmi, atyorka deysizlarmi, bakareza yo'q ekan u, plastik gubsi bilan krokodilga cho'n bor ekan. Bu atyorkalari ham yo'q emas, bor. Lazer sovg'a qilaman desanglar, lazerlar ham bor 50 dollardan. Mana mana bitta dva vadnom 85 dollar perforator, bolgarka. Bu yerda 4 ta lina bor, bolgarka, perforator, gaykavyor, shurpavyor 4 ta batareykasi bilan. Bu ham xuddi shunaqa. 5 ta lina borlarimiz mana uje tugagan, o'tgan kuni ko'p edi. 1 2 3 4 5 ta lina borimiz 150 dollar. Sovg'aga zo'r. Arra sovg'a qilaman desanglar mana arrani zo'r. 615 ming so'm. Bu yerda endi shurpavyorlarni endi rostakami zo'rlari bor, 500 tishniklari bor. Mana mana bularni 40 dollardan berib yuboramiz. Har xil variantlari bor. Mana bitta mana ko'rishinglar mumkin 85 dollarga ham bolgarka, ham shurpayor ikkitasi bitta chamadonda chiqadigan mana mana bu naborimizda 85 dollar. Stolchilar kuzatib boringlar, zo'rlarini, padarka uchun zo'r instrumentlarni qo'yib borishga harakat qilamiz.